Navbatdagi xabarimiz ko'ngilni xira qiladi. 26-oktyabr kuni Namanganning Yangi Qo'rg'on tumanida joylashgan eski yer suv omboridan 3 nafar shaxsning jasadi topilgan. Muxbirimiz ularning shaxsiga umuman voqeaga aniqlik kiritish maqsadida tegishli idoralar bilan bog'landi. Shu yilning 26-oktyabr kuni kech soat 18:00 chamasida viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga Yangiqo'rg'on tumaniga kiraverishda joylashgan eski yer suv omboridagi suv betida 3ta jasad qalqib chiqqani haqida ma'lumot kelib tushadi. Tezkor guruh voqea joyiga yetib kelib, jasadlarni jonsiz holda suvdan olib chiqadi. Yangiqo'rg'on tumani Radvon MFI eski yer suv omborida noma'lum 3 nafar jasad suv sathida turganligi ma'lum qilindi. Ushbu joyga yetib borilganda 30-35 yosh atrofidagi ayol hamda 7 yashar atrofidagi bola, 3-4 yosh atrofidagi qizning jasadi suv sathida turganligi ma'lum bo'ldi va tezkor harakatlar bilan jasadlar suvdan olib chiqib, ichki ishlar xodimlariga topshirildi. Ushbu holat yuzasidan huquqni muhofaza qilish idoralari tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Bu haqda keyingi dasturlarimizda xabar beramiz. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.